Assalomu alaykum hammaga. O, nima ekan bu? Texnik shart. Hozir bu puldan ham muhim-ku hozir texnik shart. Assalomu alaykum, hurmatli mani подписчик larim. Mana yana bitta texnik shart qo'limizga tushib qolgan. Iste'molchi nomi, manzili, faoliyat turi, restoran mas'uliyati cheklangan jamiyat, Shayxontohur tumani, O'qchi ko'chasi, 1-uyda joylashgan. Buni hamma подробность ini o'qib o'tirmayman. Yana mana sizlarga 16-punktini ko'rsataman. Bu yerda hech qanaqa modernizatsiya yo'q. Gaz jihozlarini alohida qurilgan bir qavatli binoga o'rnatish sharti bilan berilgan deyapti. Assalomu alaykum, restoran N degan joy ekan. Mana Hudud gaz AJdan tushuntirish so'raymiz. Hech kimga bermayotgan texnik shartinglarni Hudud gaz poytaxt tomonidan restoran N'ga beryapsizlar. Lekin oddiy tadbirkor so'rasa, faqatgina Vazirlar Mahkamasining 205-qarori bilan bahona qilib texnik shartlarni отказ qilib tashlayapsizlar. Sog' bo'linglar, Hudud gaz AJ.